yigirma oltinchi savolda a b s uchburchakning a va c burchaklari yigirma gradus gradus ekan b burchakning bisiktritsai ikkiga teng ekan mana bu ikkiga teng biz topishimiz kerak a s ayrilgan a b ni a s tomonidan a b tomondan ayrilgani topishimiz kerak agar buni har biri aloqa topiladigan bo'lsa unda qiyin bo'lib qoladi burchak bi topish uchun nima qilamiz demak bir yuz sakson gradusdan yigirma qo'shgana qirqa ayamiz to'g'rimi biryuzyirma gradusshunda bu oltmish gradusdan har biri biroltish gradusdan endi man as aygan ani topishim uchun as aygan ab ayirmani bitta kesmaga almashtirishim kerak bo'ladida man buning uchun as tomoni abdan uzun bo'lganligi uchun xo'sh asi tomonda ga teng kesma qo'yaman A asi tomonda ga teng kesma qo'yaman Xo'p. Mana shu kesmamiz ga teng bo'lsin-da. Xo'p, buni endi taifil belgilaylik masalan k bo'lsin mana ya'ni a s a k teng a b bo'lsinda shunda a s ayrilgan a b teng bo'ladi a s ayrilgan ab o'iga akni qo'ysam kasi bo'ladi to'g'rimi kasi mana shu kasi kesmani topsam hozir k kesmani bo'ldidak kelib chiqadi to'g'rimi ana endi bizda uchburchak a bga qanaqa uchburchak bo'ldi bu teng onlik bo'ldi chunki a, a b bilan aka teng a burchagi yigirma gradus bo'lsa mana b burchagi bilan b burchagi bilan akab burchak to bilamizda bir yuz sakson gradusda yigirmani ayirsang ikkiga bo'lsak nechi gradus bo'ladi manabu sakson bo'ldi bu mana bu yer yigirma gradus chunki sakson gradus bo'lishi uchun oltmish uchga yigirma qo'shiladi bu yigirma bu sakson shunda bu ham sakson bo'ladimi a demak b l teng bk bo'ldi to'g'rimi endi mana bu a l b yigirma gradus bo'lsa kbs ha qirq gradus bo'ladi oltmish gradus asa ho'p shunda bk ham teng bo'ldida to'g'rimi b l teng bka teng k s bo'ldi man kani topishim kerak ediki manda b nimaga teng edi ikkiga teng edi shunda ks ham ikki bo'ladi javobimiz c javob bo'ladi tushundiingizmi yo tushunmadinglarmi